Узбекистан Республикасы президентінің 2021 жылдың 26 март күніндегі жамоат қауіпсіздігін таминлаш ва жинаятчилікке қарши курашыш сохасида ички ишлер органлар фаолиятини сифат жихатидан янги босқичга кўтариш чора-тадбирлари тўғрисидаги 61-96-сонли фармони талаблари ижросини таминлаш мақсадида Навой вилояти ички ишлер бошқармаси томонидан бир қатор чора-тадбирлар амалга оширилмоқда. Жумладан, бугунги кунда ички ишлер органлар фаолиятини ташкил этишнинг мутлақо янги механизм tashkil etilishiga alohida e'tibor qaratildi. Ichki ishlar organlari xodimlarining zamonaviy qiyofasini yaratish, ularning mas'uliyati va kasbiy salohiyatini oshirish, jinoyatchilikning yangi ko'rinishlariga qarshi kurashish uchun zarur ko'nikmalarni shakllantirish alohida ahamiyat kasb etadi. Har bir ichki ishlar idoralari xodimidan ma'naviyatini yuksakligi, ma'rifatini yetarli darajada shakllanganligi, ayniqsa sport bilan shug'ullanganligi davr talabi bo'lib qolmoqda. Shu sababli Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasining yo'l patrul xizmati, patrul post xizmati shaxsiy tarkibi bilan mazkur yo'nalishlarda muntazam ijobiy tajribalarga ega bo'lib ishlar olib borilmoqda. Misol uchun oladigan bo'lsak, har bir yo'riqnomadan oldin 10 daqiqali xodimlarni bilim saviyasini oshiradigan, kasbiy mahoratini oshiradigan o'quv darsliklari tashkil etilgan. Ularda o'sha qurol qo'llash tartiblari ko'rsatiladi. Xizmatga, vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash bo'yicha psixologlar jalb qilinyapti. Bundan tashqari sport kunlarida aynan professional darajalarda mana shu qo'l jangi sportlari bilan, sambo turlari bilan shug'ullanadigan klublarga xodimlar taklif etilib sport mashg'ulotlari amalga oshirilyapti. Bugungi kunda xodimlarimiz orasida bir necha bor chempionlik shohsupasiga ko'tarilgan xodimlar ham mavjud. Bu o'z-o'zidan qolgan xodimlarga nisbatan motivatsiya uyg'otadi. Ularni bu boradagi tajribalaridan foydalanayapmiz. Bu o'zini samarali natijasini beryapti. Albatta, tizimda olib borilayotgan islohotlar hamda normativ huquqiy hujjatlarning izchilligi bilan hayotga tatbiq etilishi xalqimiz tinchligi, yurtimiz farovonligiga xizmat qiladi shubhasiz.